Qani payting nima olib beray? Мороженое mi? Yo moshinani olishga olsan otangdan, yo urib balo bormi deyman. Hozirgi yoshlarga ham tushunib bo'lmaydida. Отвёртка! Qayerda yuradi bu darmayitlar, tushunmayman ha. Assalomu alaykum, boy ota, xush kelibsiz. Alaykum salom. Furik ustasanmi? Ha, men. Ma. Moshina karburatoriga qarab mo'ylarni almashtirib qo'y. Haymi? Ertaga olib ketaman. Farosatingga uray. Na muomala bor, na madaniyat bor. Qo'y. Sigma boy, Sigma boy, все девчонки танцевать хочет с тобой. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Qo'shimcha taq bo'ldimi? Ukajonim, endi picha ishlar ko'payib ketdi, nasib bo'lsa 1-2 daqiqa beramiz, xo'p? Pulingni olyapsanmi taqla? Ukajonim, kattalar bilan gaplashayotganda o'ylab gapirish kerak. Mana til besuyak deydi. Ko'p asamni o'ynama, taxlab beraman o'zim. Menga qara. Bo'lmasa ish pishing yig'ishtir. Qani bu yerda hurmat, qani izzat? Lab uchun. Bolajonlarim, mana flik bashara haddidan oshdi. Hurmat, izzat saqlagan holda tartib qoidalarni tushuntirib qo'yamiz. Tuvar, otamga gapirdingmi? Sen bilan hali boshqacha gaplashaman. O, menga qara, Kazyol, sen bilan любой время, любой soat gaplashaman. Tirik qol bu yoqda. Hey, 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 hey. Lab uchun. Meni chaqirdingizmi? Oy, soat o'g'lim, vechna kechga qolasan-da. Sal qoldi, dadajonni urib ketaydi. Yaxshi ham hurmat izzat bor. O'g'illarim мужик, o'g'illarim крутой, ketdik. Rohatni qilsam можно mi?